Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib, oyog'ingizga boshini qo'yib aytish kerak bo'lgan so'zni ayta olmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling sizni bir bag'rimga bosay. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq, hol so'rmadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam? To'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadama, mehribon dadam, sizni juda yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarini yopay. Yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. O'z dardinga uralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo, ayta olmadim shu so'zni goho. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni, zoriqtirmay o'stirdi bizni, ota bo'lib angladim sizni. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Farzandlardan ko'rsin. Amin. Safarda farzandingiz safarni befata qilib salomat kelsin, mana shu g'ayin kunlar yana davom etsin. Amin. Mana shu yerdan muhabbat bilan, yaxshi niyat bilan qarab yurganlarning xonadonida kunlar bo'lsin. Amin. Iloyo, bolalaringning orzu havosini hammalaring birgalikda ko'ringlar. Amin. O'g'illaringni, qizlaringni uzatinglar, to'ylaringni boshlab turaylik. Amin. U dunyoyu, bu dunyo roziman. Bolalarning hamma orzusini ko'rganlar. Amin. Hadi bakalım.
farzandlaringizni ilohim omadlarini butundan buluq qilsin. Amin. Amin. Sog'li salomatlik bo'lsin. Sizga shunday narsalardan mashq butun sizga arzimagan bo'lsin. Bu odamga juda havas. Amin. Yetinglar hammalaringiz. Hammamizga shunday tilaklar nasib qilsin. Farzandlaringiz xudodan nima qilayapsa hammasi ilohim bilan rohatli. Amin. Uzoq yillar ko'rik mashqlarga boshlanadi. Amin. Oqibatimiz yo'qolmasin. Farzandlarni yaxshi kunlarda xursandlikdan o'tkazishingiz kerak. O'zbekiston yurti tinch bo'lsin. Bizni yo'lda yaxshi mashq, katta mashqlar bo'lsa, uzoq yillar nasib ko'rsin. Qullo bo'lsin. Qullo bo'lsin. Ana farzand mana. Chal tokib bering hoji boshqa. Chal. İlohim farzandlarimizning omadini bersin. Bizni yo'qlayapti. Mana mashinaqangi mashinalarni olib kelib tug'ilgan kunimga baxtli qilish sovg'a qilyapti. Ilohim ular ham farzandidan ko'rsin. Ilohim farzandlarining omadini berib, hamma farzandlarimni farzandlari ham shunaqangi singari shirin-shirin kunlarni nasib qilsin. Ilohim mana shu yerda yaxshi qarab turgan do'sti birodarlarimizni, mahalla kunlarimizni ham ana shunday kunlarda Alloh nasib aylasin. Alloh omadini bersin. Jonlari sog' bo'lsin. Amin. Bir jonlariga 1000 jon bersin. Shunday qilib hurmat qilish deb hurmat taqdir edi. Yursin yer joyi ham bo'lsin, yerda yaratmasin. Balisi ro'zini chiqarsin bir jonlar. Safarli bo'ladi. Safarini bexato qilsin. Safarini bexato qilsin. Kelgusi tug'ilgan kunga uyat sovg'a qilsin. Alloh akbar.